Qrim ko'prigini portlatilishi va uni ekspertlar tomonidan tekshiruv natijalarini kutgan Putin, bu terror va Ukraina maxsus xizmatlarining ishi ekanligi tasdig'ini topgach, oradan 3 kun o'tgach Ukrainaning o'nlab yirik shaharlarining elektr energiya va harbiy bazalariga to'g'ridan-to'g'ri uzoq masofadan raketalar hujumini uyushtirib, poytaxt Kiyev, Odessa, Xarkov va boshqa shaharlarni elektr energiya va issiq suv hamda temir yo'l va mashina qatnovlari internet tarmoqlaridan uzib qo'ydi. Bu Putinning oxirgi marta ogohlantirishi deya izoh berildi. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun biz sizlarga Qrim ko'prigini kim portlatgani haqida to'liq ma'lumot beramiz. Qrimdagi ko'prik avval boshdan rejalashtirilgan bo'lib, ko'prik arka qismining kirish va chiqish joylarida aynan 7-oktyabr kuni portlashi Putinning tug'ilgan kuniga sovg'a bo'lishi nazarda tutilgan. Va aynan qanday portlatilishi kerak bo'lgan katta fondagi rasmi chizilib, Amerika ko'chalariga qo'yilib, ukrainaliklar tomonidan katta bayram qilib, ko'plab Ukraina va yevropaliklar surat oldida selfie qilib, rasmga tushib bayramona nishonlashga ulgurishgan. Yuk mashina haydovchisi 24 avgust 1971 yilda Gruziyaning 100% Ozarbayjonlar yashovchi Kakliana qishlog'ida tug'ilgan Ozarbayjon millatiga mansub 51 yoshli Mohir Yusupov keyinchalik oilasi bilan Kazan shahriga ko'chib kelgan va uzoq yillar shu yerda yashab kelgan. 7-oktyabr kuni ko'prikdan o'tish kerak bo'lgan Mohir Yusupov ko'prikka bir necha kilometr qolgan Temryuk rayon Svetliy Put qishlog'ida bir oz dam olmoqchi bo'lgan va u uxlab qolgan. Dam olishdan avvalroq u bu haqda oilasiga telefon orqali xabar qilgan. Keyin telefonni o'chirgan va u boshqa aloqaga chiqmagan. Uchrashuv vaqti soat 10 ga belgilangan va yukini qanaqadir Ivan Ivanich qabul qilib olishi aytilgan. 8-oktyabr kuni soat 6 dan 5 daqiqa o'tganda ko'prikda 13 daqiqa yurgandan so'ng Mohir Yusupov boshqarayotgan yuk mashinasi portlagan. Portlash yonilg'i ortilgan poyezd yaqin atrofdagi parallel temir yo'l bo'ylab o'tayotgan joyda sodir bo'lgan. Kuchli portlash natijasida 7 ta sisternadagi yoqilg'i eshelonida katta yong'in sodir bo'lgan. Bundan tashqari yuk mashinasi yaqinida harakatlanayotgan yengil avtomobildagi 4 nafar kishining o'limiga ham sabab bo'lgan. Sankt-Peterburglik ekskursovodlar Eduard Chuchakina va Zoya Safronovalarning jasadlari keyinroq topilgani aytilgan. Zudlik bilan voqea joyida FSBning mahalliy bo'limining portlovchi texnikasi va tergov organlari xodimlari ishlay boshlashadi. Haydovchi kim bo'lgan? Portlashdan so'ng u tirik qolganmi yoki yo'qmi? Telegram kanallarida ko'rsatilgan videolarda ko'prikni kirish joyidagi nazorat punkti huquqni himoya qilish organlari xodimlari tomonidan avtomobil eshiklari ochilib, bir qaralganda o'tishga ruxsat berib yuborilgan. Mashina rentgen ko'rigidan o'tmagan. Avvaliga tergovchilar yuk mashinasining haqiqiy egasini aniqlashgan bir paytda 1996 yilda tug'ilgan Samir Yusupov hozirda chet elda ekanligi va bu fojiaga umuman aloqasi yo'qligi haqida video murojaat bilan chiqqan. 7-oktyabr kuni haydovchi TEK-34 kompaniyasi orqali og'irligi 21 tonna, hajmi 82 kubometrlik yukni Armavirdan Simferopolga olib borish buyurtmasini oladi. Yuk uchun hujjatlarda 21 tonna og'irlikdagi plyonka ko'rsatilgan. Yukni manzilga yetkazib bergani uchun 48 ming rubl xizmat haqqi to'lanishi kerak bo'lgan. Haydovchi Mohir Yusupov TEK-34 kompaniyasi bilan ishlamagan va bu uning birinchi buyurtmasi bo'lgan. Yuk 3 kun avval Rossiyaga Gruziyadan keltirilgan va chegaradan o'tganda hech qanday shubhali savollarga duch kelmagan. Kazan shahrida katta oilasi bilan yashagan Yusupov savdo bilan bog'liq shaxsiy biznesini yuritgan. Kolxoz bozorida meva va sabzavotlar sotuvchi, ulgurji savdo tochkasi va ulgurji savdo ombori bo'lgan. Otasi Yusupov Nasibning onasi bilan ajralishi ota-bola o'rtasida moliyaviy kelishmovchiliklar yuzasidan nizo kelib chiqaradi. Natijada 2020 yili xotini Naiba Rahmon qizi, o'g'li Magomed 2000 yilda tug'ilgan, Marif 2003 yilda tug'ilgan va qizi Go'zal 2002 yilda tug'ilgan. Oilasi bilan birga Krasnodarga akasini oldiga ko'chib kelgan. Krasnodar shahridan ipotekaga uy olgan. Oxirning ayni damda
Kazan shahridagi uyida ta'mirlash ishlari ketayotgan bo'lgan. Tuzukroq pulga sotish uchun yangi joyda yuk tashish bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan mohir Amerikada ishlab chiqarilgan International Proster yuk mashinasini akasining o'g'li 1996-yilda tug'ilgan jiyani Samir Yusupov nomiga rasmiylashtiradi. Mohir Yusupov Kazan shahrida yonilg'i yuk mashinasi bilan to'qnashib, avtohalokatga uchragandan so'ng joni bazo'r omon qolgan va katta qarz bo'lib qoladi. Mashinani hibsga olib qo'ymasliklari uchun jiyani nomiga rasmiylashtirib, ishni oldingidek davom ettirmoqchi bo'lgan. Ommaviy axborot vositalarining xabariga ko'ra, Yusupov yuklarni qabul qilib olganda portlashga tayyorlanganligini bilmagan va undan ko'r-ko'rona foydalanishgan. Yusupov u darajada namunali haydovchi bo'lmagan. Uning hisobida ko'plab yo'l harakati qoidalarini buzishlar, ichkilik, meva va sabzavotlarni litsenziyasiz tashish, qarzdorliklar bo'lishiga qaramasdan, uzoqqa yuk mashinasida yuk tashuvchi saytlarda ish beruvchilar tomonidan u haqida faqat yaxshi sharhlar qoldirilgan. Tergov komitasi rahbarining ma'lum qilishicha, portlash sodir bo'lgan yuk mashinasining marshruti aniqlangan. Bu Bolgariya, Gruziya, Armeniya, Severnaya Osetiya, Krasnodarskiy kray. Yuklarni yetkazib berishda ikkita yuk mashinasi ishtirok etganligi aniqlangan. Dastlab Gruziyaning Poti shahriga Bolgariyadan suv orqali yetib kelgan 22 dona palet plyonka har biri 9 rulondan iborat bo'lgan. Yetkazib berish mijozi Ukraina fuqarosi bo'lgan. Birinchi yuk mashinasi haydovchisi keyinroq topib so'roq qilingan. U yuklarni Armeniyaga olib borgan. Bojxona ittifoqi qonuni asosida rastamoshka qilingan. Keyin mashina yana Gruziyaga kiradi va undan Rossiyaga jo'nab ketgan. Kerch ko'prigidagi yong'inni o'chirishda 400 ga yaqin kishi ishtirok etdi. Qrimdagi ko'prikni portlashi oqibatida ko'rilgan zararni butun Rossiya sug'urtachilar ittifoqining hisob-kitoblariga ko'ra 500 million rubl atrofida deya taxmin qilinmoqda. Videoni shu yerda tugataman. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Keyingi videolarda sog'omon ko'rishguncha, xayr deb qolaman.